Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Anlavatqanыңla Muhammed ibn Süleyman Maghribi'nin Cem'ul Fevaid min Cami'l Usul ve Mecmu'uz Zavaid namlı kitabının 9. tomu. Hazır okuyduğumuz qorquş, mulayimlik ve nasihat bölümü. Tirmizi'nin sahih rivayetinde Abu Hureyre radhiyallahu anhu'dan rivayet kılınadı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kimki keçinin ahırida düşmanning hujumiga uchrashdan qo'rqsa, qo'nmasdan yo'lini davomlashtiradi. Kimki yo'lini davomlashtirsa, manzilga yetadi. Bilib qo'yinglarki, Allohning meli qimmatdir. Bilib qo'yinglarki, Allohning meli jannatdir. Tirmizining Hasan rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sakrat oldida turgan bir yigitning yoniga kirib, Özünü qandaq es qılıvatsan deb so'radi. O, ey Rasulullah, gunohlarimdan qo'rqyapman, ammo Allohdan umid kutyapman degan edi. Payg'ambar alayhissalom uningga: Bundaq bir holatda mu'minning qalbida umid bilan qo'rqinch jam bo'lsa, Alloh uning umid qilganini beradi, qo'rqqan ishdan saqlaydi dedi. İmam Buxariyning 6092-numaralı hadisida Ayşe radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qaqaqlab kulgününü görüp bakmadım. O faqat gülümsirapli qo'yatdi. İmam Müslim'nin 899 numaralı hadisida Ayşe radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Shamol chiqsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem: Ey Allah, men bu shamoldan yaxshilikni tilayman. Uningdagi yaxshilikni va uning bilan birga avatilga yaxshilikni tilayman. Uning yomonligidan, uningdagi yomonlikdan va uning bilan birga avatilga yomonlikdan panoh tilayman deydi. Kunduzi qora bulut qoplab ketsa, Payg'ambar alayhissalomning rangi o'zgarib, uyga bir kirib, bir chiqatdi va bir oldiga bir keyniga mang'atdi. Yomg'ir yog'ishi bilan chiroyi ichilib ketadi. Men bu ahvolni ko'rib so'rgan edim. Payg'ambar alayhissalom: Ey Ayşe, kim bilsin, balkim u bulut ayni chog'da ot qavmining deganidek bo'lib qolishi mumkin. Ular o'z vaqtida o'zlarining va'dasiga surilayotgan bulutni ko'rib, mana bu bizga yomg'ir yog'dirish bulutdir deyishgan. Lekin ularning beshiga tosh yoqqan dedi. Tirmizining Hasan rivoyatida Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Men sizlar ko'rmaganni ko'raman, sizlar anglamaganni anglayman. Haqiqatan osmon injiqlab ketdi. Uning injiqlishi haqliq edi. Chunki u yerda farishtalar Alloh uchun beshin sajda qo'ygan bo'lib, 4 barmoq siqqudakmi bo'sh joy qolmagan edi. Allohning nomi bilan qasamki, agar sizlar men bilganni bilgan bo'lsanglar, oz kulib ko'p yig'laydigan bo'lardinglar. Ayollaringlar bilan birga bo'lmaydinglar. Cho'llarga chiqib Allohga yelinib yalvurgan bo'lardinglar. İmam Müslim'nin 2577 numaralı hadisida Abu Zar radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi ve sellem mundaq degan: Allah Taala mundaq dedi: Ey bandalarim, men zulmni o'zimga harom qildim. Uni sizlarning oranglarda harom qildim. Shunga hergiz bir-biringlarga zulm qilmanglar. Ey bandalarim, men hidoyatga boshlagan kishilardan boshqa hammanglar yo'ldan ozg'ansizlar. Mendan hidoyat talab qilinglar. Men sizlarni to'g'ri yo'lga boshlay. Ey bandalarim, men to'yg'izgandan boshqa hammanglar ochsizlar. Mendan rizq tilanglar. Men sizlarga rizq beray. Ey bandalarim, men kiyindirgandan boshqa hammanglar yalang'ochsizlar. Mendan o'zinglarni kiyindirishimni so'ranglar. Men sizlarni kiyindiray. Ey bandalarim, sizlar kech-kunduz gunoh qilsizlar. Men gunohinglarning hammasini mag'firat qilaman. Mendan mag'firat tilab qilinglar. Men sizlarni afv qilay. Ey bandalarim, sizlar menga ziyon yetkazolmaysizlar, foydami yetkazolmaysizlar. Ey bandalarim, agar sizlardan ilgari o'tgan, keyin keladigan inson va jin hammanglar eng taqvodor bir odamdek bo'lgan taqdirdami, mening podshohligimga hech narsani ziyoda qila olmaysizlar. Ey bandalarim, agar sizlardan ilgari o'tgan, keyin keladigan inson va jin hammanglar eng gunohkor bir odamdek bo'lgan taqdirdami, mening podshohligimni hech narsani kamaytira olmaysizlar. Ey bandalarim,
Agar sizlardan ilgari o'tgan, keyin keladigan inson va jin hammanglar bir tuzlanlikka chiqib, mendan tilaklaringlarni so'rasanglar, men har biringlarning so'rag'ini bersammi, bu xuddi bir yingni dengizga tiqib tassa, dengiz suyidan hech narsani kamaytmagandek, mening xazinamdan hech narsani kamaytilmaydi. Ey bandilarim, men sizlarning amallaringlarni birma-bir hisoblab qo'yaman. Keyin shuningga yarasha mukofot yoki sazo beraman. Kimki yaxshilikni qilishga muyassar bo'lsa, Allohga hamd sano aytsin. Yomon bir ishni qilgan bo'lsa, o'zidan boshqa hech kimga malomat qilmasin. İmam Müslimning 2750-numurlik hadisida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning katiblaridan bo'lgan Anzala radhiyallohu anhu mundaq deydi. Abu Bakr men uchrab qolib, "Ey Anzala, qanday ahvoling?" deb so'radi. Men uningga "Anzala munofiq bo'ldi" deb javob berdim. U "Subhanalloh, nima deyapsan?" deb so'radi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga dozoq bilan jannatni anglatganida ularni ko'zimiz bilan ko'rayotgandek bo'lamiz. Ammo Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yenidan chiqqanimizda ayollarimiz, mollarimiz va bolalarimiz bilan mashg'ul bo'lib ketib, ko'p narsalarni unutib qolamiz dedim. Buni anglagan Abu Bakr Allohning nomi bilan qasamki, bizdimi mushnaq ahvol yuz beryotidi dedi. Shuning bilan Abu Bakr ikkimiz birlikda Payg'ambar alayhissalomning yoniga keldik. Men so'zimni boshlab, "Ey Rasululloh, Hanzala munofiq bo'ldi" degan edim. Payg'ambar alayhissalom "Sana nima bo'ldi?" deb so'radi. Men, "Ey Rasululloh, yaningda o'ltirganimizda jannat bilan do'zaxni anglatsang, xuddi ularni ko'zlarim bilan ko'rib turayotgandek bo'lamiz. Ammo sening yaningdan chiqqanimizda ayollarimiz, mollarimiz va bolalarimiz bilan mashg'ul bo'lib ketib, ko'p narsalarni unutib qolamiz" dedim. Buni olgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jinim milkida bo'lgan Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, agar sizlar davomli mening yenimdikidek zikrda bo'lsanglar, farishtalar o'yinglar va yo'linglarga kelib sizlar bilan ko'rishgan bo'ladi. Ey Anzala, ammo inson ba'zi undoq, ba'zi bundoq bo'ladi dedi va bu so'zni 3 qatim takrorladi. Tirmizining Hasan rivoyatida Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kechining 3 dan 2 qismi o'tganda o'rnidan turib mundaq deydi: "Ey insonlar, Allohni zikr qilinglar, Allohni zikr qilinglar. Birinchi sur chalindi, orqali ikkinchi sur chalindi. Vahimlik o'lim yaqinlashib kelmoqda." Tirmizining Sahih rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kimning asiyada oxiratda bo'lsa, Alloh uning qalbini boy qiladi, xotirjam qiladi. U banda mol dunyoga oson erishadi. Kimning asiyada mol dunyo tepishtili bo'lsa, Alloh uning ma'naviyatini texnik kambag'allashtiradi, xotirini chechizadi. U banda shuncha jafo tortsimi, dunyodan faqat taqdir qilingan narsaga erishadi." Tirmizining Sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Alloh taolo mundaq deydi: Ey odam avlodi, o'zingni mening ibodatimga bag'ishla. Men sening qalbingni boylikqa to'ldiray, kambag'al bo'lishingning oldini olay. Agar buni qilmasang, qo'lingni har doim ish bilan mashg'ul qilib qo'yaman va kambag'al bo'lishingga yo'l ochaman." İmam Malikning 419 numaralı hadisida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bir odamga mundaq degan: "Sen olimlari ko'p, taliblari az, Qur'onning tilovatidan bakarak hukmlarga ahamiyat beradigan, hojatmanlari az, beradigan kishilar ko'p, namozni uzun, xutbani qisqa o'qiydigan, amal ibodatni deb havoyasidan kechadigan kishilarning zamonida yashayapsan. Shundoq bir zaman keladiki, olimlari az, taliblari ko'p bo'ladi. Qur'onning harflari yod elinib, hukmlari tark etiladi. Hojatmanlari ko'p, beradigan kishilar az bo'ladi. Namozni qisqa, xutbani uzun o'qiydi. Havo havasini deb amal ibodatini tark etadi." İmam Müslimning 80-numaralı hadisida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ey ayollar jamoasi, sadaqa beringlar, ko'p istig'for aytinglar, chunki men sizlarning jahannam ahlining ko'pinchisini tashkil qilganliklarini ko'rdim" dedi. Aradan bir aqlli ayol: "Ey Rasululloh, nima uchun biz ayollar jahannam ahlining ko'pinchisini tashkil qilamiz?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom:
Chunki sizlar bek ko'p yomon so'z qilasizlar va erlaringlarning yaxshilikqa tuzkorlik qilasizlar. Aranglardagi eng aqlli ayollarningmi aql va dinda nuqsoni borligini ko'rdim deb javob berdi. U ayol: "Ey Rasululloh, aql va dindagi nuqson qanday bo'ladi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Ikki ayolning guvohligining bir erning guvohligiga teng ekanligi ayollarning aqlidagi nuqsonidir. Ayollar ayzlar vaqtida namoz o'qimaydi, ro'za tutmaydi. Mana bu ayollarning dindagi nuqsonidir" dedi. Tirmizining Hasan rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaq degan: "Do'zaxga o'xshaydiganini ko'rmadim, lekin uningdagi qochqichi uxlamoqda. Jannatga o'xshaydiganini ko'rmadim, lekin uningga intilguchimi uxlamoqda." İmam Malikning 222 numaralı hadisida Abdullah ibn Abu Bakr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Abu Talha Ansari bog'da namoz o'qiyotdi. Bir qo'sh bog'ning ishiga kirib qolib, chiqib ketadigan yer izlashga boshladi. Lekin bog'ning bekbaraqsiligidan chiqadigan yer topolmadi. Bu ishdan xursand bo'lgan Abu Talha qushga birdan qarab qoldi. Andan namozini almashtirdi, ammo qancha rakat o'qiganini unutib qoldi. Shuning bilan bu melim tufaylidan fitnaga yo'liqdim deb o'yladi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib yuz bergan ahvolni aytgandan keyin: "Ey Rasululloh, u melim, ya'ni beg'imni Alloh yo'lida sadaqa qilib etdim, xohlagan ish ishlatgan" dedi. Tirmizining Hasan rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Kim mendan 5 kalimani o'rganib, uning amal qiladi yoki amal qilgan bir kishiga o'rgatadi" deb so'ragan edi. Men: "Ey Rasululloh, men o'rgataman" dedim. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom mening qo'limdan tutib mundaq dedi: "Haramdan saqlangan insonlar ishida eng ibodatgo'y bo'lasan. Allohning sana taqsim qilganiga rozi bo'lgan insonlarning eng beyi bo'lasan. Qo'shningga yaxshilik qilgan mu'min bo'lasan. O'zingga nimani yaxshi ko'rsang, boshqalarga ham shuni yaxshi ko'rgin. Musulmon bo'lasan. Ko'p kulmagin, chunki ko'p kulka qalbni o'ltiradi." Tirmizining Hasan rivoyatida Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Qayerda bo'lishingdan qat'iy nazar Allohdan qo'rqqin, yomonlikning orqasidan uni yuydigan bir yaxshilik qilgan, insonlarga yaxshi muomala qilgan." Tirmizining sahih rivoyatida Abu Bakr radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir odam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: "Ey Rasululloh, insonlarning yaxshisi kim?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Ömrü uzun va amali yaxshi bo'lgan kishi" deb javob berdi. U odam: "İnsanlarning yomoni kim?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Ömrü uzun, amali yaxshi bo'lgan kishi" deb javob berdi. Estağfurullah. İnsanlarning yomoni kim deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Ömrü uzun, amali yomon bo'lgan kishi" deb javob berdi. Tirmizining sahih rivoyatida Uqba ibn Amir radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga: "Ey Rasululloh, nijotlik nimadir?" deb so'ragan edim. Payg'ambar alayhissalom: "Tilingni yig', uyingda o'ltir, gunohing uchun yig'la. Mana bu nijotlik" deb javob berdi. Tirmizining sahih rivoyatida Huzayfa radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Mu'min kishi o'zini xor qilmaslik lozim" dedi. "Ey Rasululloh, mu'min o'zini o'zi qanday xor qiladi?" deb so'ralgan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Kuchi yetmaydigan ishqa o'zini urush bilan xor qiladi" deb javob berdi. Tirmizining sahih rivoyatida Madina ahlidan bir kishidan mundaq rivoyat qilinadi. Muaviya radhiyallohu anhu mu'minlarning onasi Aisha radhiyallohu anha xat yozib, "Menga bir parcha nasihat xat yozgan, ammo uzun bo'lmasin" dedi. Buningga javoban mu'minlarning onasi uningga mundaq deb xat yozdi: "Sana salom bo'lsin. Men payg'ambar alayhissalomning mundaq degan anglagan edim. Kimki Alloh rozi yo'lida insonlarning g'azabiga yo'liqsa, Alloh uni insonlarning sharridan qo'daydi. Kimki Allohning g'azabini keltirib insonlarni xushal qilsa,
Allah uni insonlarga avo qilib qo'ydi. Sana salom bo'lsin. Tirmiziyning Hasan rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Mo'min degan isil axloqliq va sehiy bo'ladi. Fajir degan aldamchi va razil bo'ladi. Ibn Majahning sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Mo'min degan bir to'zoqqa 2 qitim tushmaydi. Nesai'nin Hasan ve Sahih rivoyatida Abdullah radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Qiyomat kuni Alloh mundoq 3 kishining yuziga qaramaydi. Birinchisi ota-onasining qarg'ishini olgan kishi. Ikkinchisi er kishiga o'xshab olgan ayol. Uchinchisi dayuz xotinni kullamaydigan odam. Mundoq 3 kishi jannatga kirmaydi. Birinchisi ota-onasining qarg'ishini olgan. Ikkinchisi haroqkash. Üçüncüsü berginiga minnat qilgan kishi. İmam Buxariyning 2227-numurlik hadisida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Alloh taolo mundoq deydi: Qiyomat kuni men mundoq 3 ishning da'vogiri bo'laman. Birinchisi, mening nomimni shipi keltirib va'da berib, va'dasining o'tisidan chiqmagan kishi. Ikkinchisi, bir odamni aldab setib pulini yegan kishi. Uchinchisi, bir kishini ishlatib haqqini talab qilsa bermagan kishi. İmam Buxariyning 6474-numurlik hadisida Sahl ibn Sa'd radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kimki ikkilivi bilan ikki pochiqning orasini mahkam saqlashga kepillik qilsa, men uning jannatga kirishiga kepillik qilaman. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundoq deganligini anglagan: Haddidan ziyoda bixillik va haddidan ziyoda qo'rqinchoqlik insonniki eng yomon illatdir. Abu Davudning sahih rivoyatida Iyaz ibn Imar radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Alloh taolo menga kamtar bo'linglar, hech kimga zulm qilmasin, hech kimning oldida cho'ngchilik qilmasin deb vahiy qildi. İmam Buxariyning 6882-numurlik hadisida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Alloh taolo insonlardan mundoq 3 turli kishini yomon ko'radi. Birinchisi, haramda zulm va haqsizlik qilgan. Ikkinchisi, musulmon turib haqqin jahiliyat davridagi usul bo'yicha talab qilgan. Uchinchisi, begunoh insonning qonini tugishga tirishgan. İmam Buxariyning 2408-numurlik hadisida Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Alloh taolo sizlarga ota-onanglarni qaqshitish, qizlaringlarni tirib ko'mish va boshqalarga bermasdan har doim boshqalardan tilashni harom qildi. Undan boshqa quruq paran qilish, ko'p savol so'rash va pul-molni buzib chishni makruh qildi. Tirmiziyning Hasan rivoyatida Abu Sa'id Xudri radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Odam avlodi tong atqulishi bilan barliq a'zolari tilga yolvorib, bizning haqqimizda Allohdan qo'rqqan, chunki biz sen bilan birgamiz. Agar sen to'g'ri bo'lsang, biz ham to'g'ri bo'lamiz. Sen eziqsang, biz ham eziqimiz, deydi. İmam Buxariyning 6478-numurlik hadisida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Bir inson bilib bilmay Allohni rozi qilgan bir so'zni qiladi va bu so'z sababidan Alloh uning jannatdagi maqomini yuqori ko'taradi. Bir inson bilib bilmayla Allohning g'azabini keltiradigan bir so'zni qiladi va bu so'zi sababidan Alloh uni jahannamga tashlaydi. İmam Malikning 1847-numurlik hadisida Yahya ibn Sa'iddan mundaq rivoyat qilinadi: İsa ibn Maryam alayhissalom yo'lda bir cho'chqa yo'liqib qilib, uningga salomat o'tib ketgan dedi. Atrofdagilar
Atrofdagilar sen cho'shqig'im shundoq gap qilamsan deb e'tiroz bildirgan edi. Isa alayhissalom men tilimni yomon so'zlarga odatlantirib qo'yishdan qo'rqaman deb javob berdi. İmam Buxariyning 6032 numaralı hadisida Oisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Bir odam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kirish uchun ruxsat so'radi. Payg'ambar alayhissalom uni ko'ribla bu ajab nachar odam dedi. Lekin u odam kirgandan keyin noat xushroq kutib qizg'in muomalada bo'ldi. U odam chiqib ketgandan keyin men ey Rasululloh, u odam taxi eshikdan kirmagan chaqda boyiq so'zni aytding-yu, u kirgandan keyin noat xushbo'ylik kutib olding-ku deb so'ragan edim. Payg'ambar alayhissalom ey Ayşe, sen qachon mening boshqalarga axloqsizlik qilganimni ko'rgan eding? Xuyining askilki tufaylidan boshqalar tarafdan tark etilgan kishi Allohning nazarida eng nachar yerdan o'rin olgan kishidir deb javob berdi. İmam Müslimning 2623 numaralı hadisida sen sa'at va qo'pol so'zlar tufaylidan boshqalar tarafdan tark etilgan kishi deb kelgan. İmam Müslimning 2623 numaralı hadisida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: bir kishining insonlar halok bo'ldi deganini anglasanglar, bilinglarki, u kishining o'zi eng cho'ng halok bo'lg'uchidir. Malik buni mundaq sharhladi: kishi bu so'zni o'zini insonlardan ustun ko'rib, ularni ko'zga ilmay aytgan bo'lsa, u ulardan battar holat halok bo'lg'uchidir. Ama ularga ish chaqirib, o'zini ulardan biri deb hisoblagan holda aytgan bo'lsa, uning hech qanday gunohi bo'lmaydi. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Qilabadan mundaq rivoyat qilinadi. Abu Mas'ud radhiyallohu anhu Abu Abdullahdan yoki Abu Abdullah Abu Mas'uddan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning debdimish, itibdimish degan so'z haqida nima deganligini angladingmi deb so'ragan edi. U mundaq deb javob berdi: men payg'ambar alayhissalomning bir kishining dalilsiz so'zlarini aytib yurish nimaga yomon deganini angladim. İmam Buxariyning 6069 numaralı hadisida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan: ummatimdan o'z gunohini jar soldiganlardan boshqa hammasi mag'firat qilinadi. Gunohin jar solish shuki, inson kechasi bir gunohni qilib tong atqizadi. Alloh uning gunohini yushiradi. Ammo u palanchi, men bugun kecha mundaq ish qildim deydi. Shuning bilan u Alloh taolo kechasi yushirgan gunohni tong atganda ichib tashlaydi. İmam Müslimning 2865 numaralı hadisida İyaz ibn Himar Mujashi'i radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kuni xutbasida mundaq degan: quloq solinglar, bugun Rabbim menga bildirganlarini sizlarga o'rgatishimni amr qildi va mundaq dedi: bandalarimga ihson qilgan hamma narsa haloldir. Men bandalarimning hammasini to'g'ri yo'l ustida yaratdim. Keyin shaytonlar ularning yoniga kelib, ularni dindan ozdirdi. Ularga halol qilib berganimni shayton harom qildi. Hech qanday asossizlar ularning menga sherik keltirishini amr qildi. Alloh zimin ahliga nazar soldi. Bir qism ahli kitobdan boshqa hammaga g'azab qildi. Rabbim yana: men seni faqat sinash uchun avatdim. Sen orqali boshqalarni sinayman. Sana kitobni nozil qildim. Uni suv yutolmaydi. Uni uxlayotganda va uyg'ongan chog'da o'qiysan, dedi va Qurayshni ko'ydirishimni amr qildi. Men ey Rabbim, o chaqda ular mening beshimni nonni parchalagandek parchalatdi dedim. Alloh, ular seni yurtingdan haydab chiqargandek, sen mi ularni haydab chiqargan? Ular bilan urush qilgan, sana yordam beramiz. Aymay xajligin, biz sana mo'l rizq beramiz. Qo'shin avatgin, bizim uning 5 hassasiga teng keladigan yordamchi qo'shin avatimiz. Sana bo'ysunganlar bilan birlikda sana asilik qilganlarga qarshi urush qilgan dedi. Yani dediki, cennet ehli 3 türlüktür. Birinci, adaletlik, sadiq berib turadigan g'olib podshoh. Ikkinchi, mehr shafqatlik, barliq qarindoshları va musulmonlarga yumshoq muomala qiladigan kishi. Uchinchi, iffetlik, balachaqliq va muhtoj turibmi boshqalardan tilmaydigan kishi. Cehennem ehli 5 tur. Birincisi, aciz, döt, jinini beqishdan boshqa g'ami yo'q kishi. İkincisi, arzimagan narsalarga xiyonat qilgan ochko'z xiyonatchi. Uchinchisi, kecha va kunduz sening oilang va meningga ko'z qirg'azdiradigan kishi.
To'rtinchisi bexil yoki yolg'onchisi. Beshinchisi hayosiz. İmam Buxariyning 6498 numaralı hadisida Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini angladim. Yüzlerce to'gi ichidan minishga yaraydigan birisi chiqmagandek, yüzlerce inson ichidan kerakka keladigan birasi chiqmay qoladi. Tirmiziyning sahih rivoyatida mundaq deyilgan. Arasida minishga yaraydigan birini topolmaysan yoki arasida minishga yaraydigan faqat birini topsan. İmam Buxariyning 1243 numaralı hadisida Ummu Ala Ansari radhiyallohu anha mundaq dedi. Ansariylar arasida muhacirlarni taqsimlash uchun chek tashlandi. Bizga Osman ibn Maz'un tegdi. Uni uyimizga ilib bordik. Ammo u og'ir kasallik giribtor bo'lib, shu kasallik sababidan vafot bo'ldi. Uni yuyib, o'zining kiyimiga kiyib Payg'ambar alayhissalom kelib ichkariga kirdi. Men o'lgan Osman qarab, "Ey Abu Said, Allohning rahmati sening ustingga bo'lsin. Men shundaq guvohlik beramanki, Alloh seni ulug'ladi" dedim. Buni anglagan Payg'ambar alayhissalom Allohning uni ulug'lig'ini qayerdan bilsan deb so'radi. Men, "Ey Rasululloh, ota-onam sana fido bo'lsin. Alloh buni ulug'lamasa kimni ulug'laydi?" degan edim. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan uning o'lim keldi. Haqiqatan men uningga Allohdan yaxshilik umid qilaman. Allohning nomi bilan qasamki, men payg'ambar turib, men qanday muomala qilishni bilmayman dedi. Shuning bilan men buningdan keyin hech kimga baho bermayman dedim. İmam Buxariyning 2687 numaralı hadisida mundaq deyilgan. Men tushimda Osmanning eqiyotgan bir bulqini ko'rdim. Buni payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib anlatganimda, u ko'rganing uning amalidir dedi. Tirmiziyning sahih rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki jangalda yashasa, bag'ri qattiq bo'lib qoladi. Kimki o bilan mashg'ul bo'lsa, qalbini g'aflat bosadi. Kimki podshohga yaqinlashsa, fitnaga yo'liqadi. İmam Müslimning 2128-numaralı hadisida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: İki türlük dozaq ahli inson bar bo'lib, ular tig'i dunyoga kelmadi. Birinchisi, qo'llariga kalining quyrug'idek qamchilarni elib insonlarni qamchilaydi. Ikkinchisi, kiyingan, ammo yalang'och, sochlarini tugining luksiga o'xshash tugib, naynaqlab menishlari bilan kishilarni o'ziga jalb qilgan ayollardir. Ular jannatga kirmaydi. Yedinim purayolmaydi. Halbuki jannatning hidi munchilik yiroq masofadan purib turdi. Tirmiziyning Hasan rivoyatida Abdullah ibn Shikhir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Odam avlodi bilan o'limning 99 xil sabablari birga yaratilgan bo'lib, butun sabablardan qutulib ketgan taqdirdami, nihoyat qirib ketib o'ladi. İmam Buxariyning 6412 numaralı hadisida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: İki çoğun nimet var bulup, köpünçü insanlar onun qadrini bilmeydi. Biri salametlik, ikincisi bekar vakit. Şunun bilen qorqush, muloyimlik va nasihat babidiki sahih hadislarni o'qib bo'lgan bo'ldik. Alloh hammalarga foydali ilm ato qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.